بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائمي روشته بزي اجتماعي تر مختلفين كزاتو اجلال بلشده بر آيدان برن بر آيدان سال زياد را بولده تاشكين شهر ديگه سرگلی تومندی خوش قرآن محلتی بریست دوتن چه اوی خاندان حق در خبر بیر کیوات بودیک. الحمدلله رب العالمین، الله یردگی مخصیم بندلر جوده هم کب بر آیه ایچی ده اویی کتارب یاپب خاضر منه بایخچلی ایشلر باشلنده. انشاء الله 15 گون ایچی ده بو آیلانه اب کرب دعالرنه آلمز خرسنچلی لرگی شیری بولمز بلردن خالدن حبر آگنه و هنه جانلی ایفیر قلب کم کستن یتش موچیلن اوننه تولدرشتون دلالت قلب Allohdan barokat so'rab dalolat qilishga keldik. Shunda bir voqeani guvohi bo'ldik. Men yonimda hozir Qirg'izistondan kelgan mehmonimiz Sanjar aka o'tiribdilar. Sanjar aka men ko'pchilik ijtimoiy tarmoqdan biladi. O'zbekistondagi vatandoshlarimiz, Qirg'izistondagi din qardoshlarimiz bilishadi. Bu kishi ham Qirg'izistondagi xayriya guruhini tashkilotchisilar. Bular ham yetim, beva, bechora, bemor, miskinlarga ko'p yordam qilib hojatlarini chiqarib kelyaptilar. Jumladan biz O'zbekistonda ham bir necha viloyatlarda xayriya tadbirlari tashkil qilib, yetim bolajonlarga dasturxon yozib, ularni ko'zlarini quvontirib kelyaptilar. Biz kelib, onlayn chiqishda qilib, bu xonadonda asr namozini ado etib, duo bersiz xola ketamiz, yo'q, sizlarni qo'yib yubormayman. Bir piyla choy ustida suhbat qilamiz. Nima sabab xolajon desak, hozir endi bu yog'ini sababini xolajonimizni o'zlaridan eshitamiz. Allohga hamd va sano bo'lsin. Muhammad sallallohu alayhi vasallam va salovatu salom bo'lsin. Men kechqurun endi ko'proq uyquraman, shuning uchun tahajjud namozini o'qib bir pas mizg'ib olayin nima tonggacha dedim. De shu arada tush ko'rdim de. Bir anaqa nima yigit keldi, men uni nimadan tanimadim. Keyin u o'zim kuyovim bo'lib chiqdi, anaqa qog'ozlar narsalar ko'tardi. Yana bir odamni ko'rdim, hozir kirib kelyaptilar-da, men qarab turibman, hayron bo'lib qarab hayajonda turibman. Men bu odamni ko'rdim-ku tushimda, kirib keluvdilar. So'yinib ketdim-da, men aytdim, Allohim o'zingga hamd va sano bo'lsin. Mana yo'qlatish shunchalik, Alloh bilan hammaligini yo'qlasin, bizani yo'qlab ketdilar. Doim ajr savoblari ne bersin, cennetlerden kasırlar kurup bersin Allah'ım. Hammeliğe Allah cennette can buluş nasip kısın. Yine bir adamı paylaştım durdum, ben ulayan kep kasırlık gereği. Üçte adamı düşümde kurdum. İki tane kırıp gelişti, ben uzun hayran kaldım. Yine yine kub buna kadar bulup durardı. Lekin bunası cüdeyen, kutmagen, ben etvamam diye, onunla durup ben etvamam kızım. Yo Qozog'istondan, yo Qirg'izistondan, yo Tojikistondan. Bizani bu yerdan emas, O'zbekistonlik odam emas deyapman de. Boya kirib keldilar, men o'zim nima qilishimni bila olmay qoldim. Mayli, hammanglarni taniylar, sog' umringlar ziyoda bo'lsin. Mani yo'qlabsizlar, oilamni yo'qlabsizlar, bitta yetimimni qo'yinni olibsizlar. Alloh sizlarni qo'yninglarni olsin. Baraka topinglar, rahmat sizlarga. Sanjar akam bizni dalolatimizni Qirg'izistondan turib ko'rib, mana shu oilaga oborasiz deb telefon qildilar, o'zlari Toshkentga keldilar. Mana shu astoydil niyat qilib, mana shu yetim bolajonni ko'zini quvontiraman. Mana shu muslima onaxonimizni, muslima opamizni borib, men ham labbay, nima xizmat bor bizga deb boraman deb siz qildildan xolisona, ixlosan Allohning rizoligi uchun chegaradan o'tib qo'shni qardosh xalq Qirg'izistondan O'zbekistonga Toshkentga keldilar. Mana bularning kelishlari Alloh taolo bu ona xonimizni tushlarda ayon berib qo'ydi. Mana bu iymonni, ixlosni, Allohning rizoligini topaman deb qo'shni davlat bo'lsa ham erinmasdan mana shu joyda shunday oila bor ekan, shu oilani borib ko'raman deb kelganlarni Alloh taolo mana ona xonimizni tushlarda ayon berib qo'ydi. Videoni riyo uchun emas, ibrat uchun chiqardik. Har bir ishda xolislik bo'lsa, Allohning rizoligi bo'lsa, iymonan, ixlosan qilinsa, Alloh taolo bu ishni oson qiladi, davomli qiladi va ajri savobini ko'paytirib beradi. Shuning uchun buni ko'rib turgan birodarim, xulosa o'zingizdan. Umr qisqa, oxirat abadiy. Bu dunyoga biz faqat Alloh rizoligini topgani va uni farmonlariga, buyruqlariga itoat qilib, o'zini roziligini topmoqlik uchun kelganmiz. Hammamiz
o'zini roziligini topadigan yo'lda bardavom qilib, oxiratimiz obod bo'lmoqligini o'zi ro'zi nasib aylasin. Bu birodarimizni uzoq qardosh Qirg'izistondan bu yoqqa tashrif buyuribdilar. Har bir bosgan qadamlariga Alloh taolo ajri azim hasanotlar yozsin, munosib mukofotlasin. Inshaalloh, haqiqatda bu birodarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatlari juda ham ziyoda. U zot muborakki qo'shnilaridan bo'lmoqlilar, shafoatlariga musharraf bo'lmoqlilar. U zot muborakki muborak qo'llaridan Havzi Kavsar suvlarini ichmoqlilarini ularga va bu videoni ko'rib turgan, amin deb turgan barcha mu'min musulmon bandalariga ummati Muhammadiyga ro'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh. Alloh bizni haqlarimizga ham ko'p-ko'p duo qilasiz. Albatta sizlarni uylarda chiqarganda Qur'on tibodagilar qandaydir bir muhabbat paydo bo'lgan edi. Kelganimdan beri Jamshid akaga sizni oilangizni ko'rib kelayin, shular duosini olib kelayin dedim. Allohga hamdlar bo'lsin, Alloh taolo mana kelib siz bilan ko'rishib shu duolarni olib ketgani keldik. Inshaalloh duo qilasiz. Ilohimin, Allohim o'zingga hamd va sano bo'lsin. Muhammad sallallohu alayhi vasallam salavot salomlar bo'lsin. Allohim yurtlarimizga tinchlik bersin, din islomga quvvat bersin, obro'vonlarimizga barakot bersin. Alloh mushkulatlardan, balolardan, ofatlardan Alloh o'zi asrasin. Tanjoningiz sog' bo'lsin, umringiz uzun bo'lsin, martabangiz oliy bo'lsin. Taqvo bilan siylasin Alloh taolo, ibodatlaringiz davomli bo'lsin, Alloh ajr savoblarini bersin. Jannatlardan hammamiz jam bo'lib qasrlarda o'tirish nasib qilsin Allohim. Sizlar bizani yo'qlabsizlar, Alloh sizlarni yo'qlasin. Yetimchamni qo'ynini olsinlar, Allohim sizlarni qo'ynilarni olsin. Taningiz sog, umringiz uzun, martabangiz ulug', ikki dunyoingizni Alloh taolo obod aylasin. Alloh akbar. وكرمت الحياة بإذن وكرمت